ekan. Mana, xudo xohlasa, bugun Zarafshonga Leader Oil ketyapti. 30 metr kubligimiz. Заправка miz. Xudo xohlasa, заправка miz ham to'g'ri keladi. Xonalari mavjud. Xonalarida stol, stullari, mebellari, hamma yo'g'i mavjud. Zavoddan chiqdi, xudo xohlasa. Bugun 8 sentyabr. Orqasidagi, mana, xudo xohlasa, bunimiz Qashqadaryo Shahrisabzga. Bu ham 30 metr kubli, без stella variantimiz. Bunisi stellali variantimiz. Ustida stellasi, reklamalari ham mavjud uni. Bunimizda stella bo'lmaydi. Ikki qo'llik, olti qo'l рукава li, ikki tarafda mahsulot qo'yadi. Xonasi, mebellari, hamma yo'g'i mavjud. Bu заправка miz ham 30 metr kubli. Termiz Shahrisabz. Endi точный adresini bilmaymiz. Uni yana olib borib o'rnatgandan keyin, установка jarayonida ko'rsatib o'tishadi.